بسم الله الرحمن الرحيم بيان ألفاظ العموم. ولما فرغ المصنف رحمه الله عن بيان تخصيص العام شرع في ذكر ألفاظه. خب عام لفظلر بيان عقده مصنف رحمه الله عام خصلانش موضوع سنة تجد كان نسوين عند عام لفظلر موضوعية كرشتلر. فقال والعموم إما أن يكون بالصيغة والمعنى أو بالمعنى لا غيره. Demek umumilik siga ve mana bilan yoki fakat mana bilan bo'ladi xolos, boshqa emas. Bunga misol rijal va qavm. Ya'ni annal am ala nau'ayni, om ikkiga bo'linadi. Ahaduhuma imma ma takunu as-sighatu wal ma'na kilahuma amman dallan ala shumul. Birinchi turi siga ham, mana ham ikkalasi ham umumiy bo'ladi. Şamil tarzda özünü manası ki dalalat kıladı. Yani şamil de yani bir taneye hammasını özü çeki kamera boladı. Fakat mana emas. Ya ki fakat siga emas. İkilesi bir gelikte umumilikte ifade kıladı. Bi an takuna sigatu sigata cem'in vel mana mustav'iban fil fahmi minhu. Hop. Şimdi siga bilen mananı bir taneye ikilesinin umumiliği kandı boladı dese siganın özüge itibar kısak o cem siga da boladı. Mesela rijalun cam mı? Cam. Ve rijalundan anglanadigan mana undan tushuniladigan hamma farti qamrab olar. Mustaviban fil fahmi minhu degani o'sha lafzni tushungan odam undan umumiy ma'noni tushunadi. Yakka ma'noni emas. Wal akhar alla takuna sighatu dallatan ala al umum va yakunu al ma'na madlulan bil isti'ab. Narigisiga keladigan bo'lsak, siyg'ani o'ziga qarasak, siyg'ani o'zida umumiy ma'noga dalolat yo'q. Qavmun degan so'zda. Lekin uning ma'nosi isti'obga dalolat qiladi. Ya'ni ma'nosida umumiylik bor. Siyg'ada yo'q. Wala yutasavvar aksuhu. Buni aksi esa tasavvur qilinmaydi. Ya'ni faqat ma'no umumiy bo'lib, siyg'ani umumiy bo'lmasligida. Yo. Fakat siyg'a umumiy bo'lib, ma'noni umumiy bo'lmasligi tasavvur qilinmaydi, deyaptilar. Li'an ikhlal ma'na 'anil lafz al-'ammi al-mawdu'i ghayru ma'qul illa bit-takhsis wa zalika shay'un akhar. Nima gapdisa? Chunki lafzni umumiy bo'lib turib, o'sha umumiy lafzdan ma'noni, ya'ni umumiy ma'noni xoli bo'lishi ghayru ma'qul, aqliga sig'maydi. Ya'ni lafz umumiy ekan-u uni ma'nosi umumiy emas ekan. Bu aqlga sig'maydi. Illa bit taxsis, faqat bu taxsis bilan bo'lishi mumkin xolos. Ya'ni lafzni o'zi umumiy, lekin xos bo'lib qoldi. Nima uchun xos bo'lib qoldi desa, xoslangan uchun xos bo'lib qoldi. Bu boshqa narsada. Ya'ni xoslangandan keyin xos bo'lib qolishi masalasi boshqa. Bu hali nimada bundan oldingi mavzuda ham o'tdik, xoslangan om. Xoslangan om shunchalik xoslansaki, xoslanib oxiri ichida bitta fard qolsa, u ham xos bo'lib qoladi-da. Xos bo'lib qoladi, keyin unda umumiy ma'no qolmay qoladi. Umumiy ma'no qolmay qoladi. Endi om lafzni ichida om ma'no qolmay qolishi taxsis bilan bo'lsa, u boshqa narsa deyapti. Hozir bu yerda taxsis aralashmagan holatda lafz omu, lekin ma'no om bo'lmasligi tasavvur qilinmaydi, deyaptilar. Hozir hali keladi pastda, bundan keyingi mavzuyimizda u. Ya'ni omni xoslash qanaqa darajada, qaysi darajagacha mumkin ekanligi aytiladi. Ya'ni om ma'nosini saqlab qolgan holatda xoslash kerakmi yoki o'sha bitta qolguncha xoslasa bo'ladimi? Bu ixtilofli masala. Ya'ni omni xoslash bundan oldingi darsimizda o'tdik-ku o'zi, to'g'ri. O'z o'sha yerda hamma mavzuni aytib ketish kerak edi. Nimaga u yerda xoslangan om mavzusida aytmadi desa, u yerda xoslangan omni aytishining maqsadi, sababi omni hukmiga taalluqli joyi bor edi. Omni hukmi haqida gap ketyapti. Bu yerda o'zi aslida bundan keyingi mavzuda xoslangan om mavzusi bor. Xo'p, xoslash mumkin ekan. Qanchagacha xoslasa bo'ladi? Xo'p, om lafz xoslangandan keyin xos bo'lib qoladimi? Degan savolga javob berib ketadi o'sha yerda. فالأول مثاله رجال ونساء
siyasi ham manos ham umumiy bo'lgan omga misol rijalun va nisaun bo'ladi. Va yana boshqa jamlar bo'ladiki, nakra, ma'rifa, jami qilla, jami kasra bo'lishi mumkin. Hammasi usul istilohiga ko'ra nima deyiladi? Om deyiladi. Lakinna fil qillati min as-salasati ila al-ashara. Lekin ana bu jami qilla 3dan nechigacha bo'ladi? 10 tagacha. Va fil kasrati qila min as-salasa va qila min al-ashara ila ma la yatanaha. Jami kasrachi desa bir qilda 3dan nihoyagacha, benihoyagacha deyilgan. Bir qilda esa 10dan benihoyagacha deyilgan. Jami kasra qanchadan boshlanadi desa ixtilof bor ekanda. Ba'zilar 3dan benihoyagacha degan bo'lsa, ba'zilar 10dan benihoyagacha deydi. Ko'proq biz qaysinisini eshityapmiz? 3dan benihoyagacha bo'lgan jamni jami kasra deb eshityapmiz. Xo'p. Lakin hada muxtor fakhrul islom. Lekin bu fakhrul islom Pazzaviy rahimahullohni ixtiyor qilgan gaplar hisoblanadi. Ya'ni nakra bo'lsa ham, ma'rifa bo'lsa ham nima bo'ladi deganlar u kishi? Om bo'laveradi deganlar. Li'annahu la yushtaratu al-isti'ab fi ma'na al-'am. Nimaga? Chunki Imom Fakhrul Islom Pazdaviyni nazdida om ma'nosida isti'ob shart emas. Ya'ni hamma fardlarni qamrab olish shart emas. Bal yakfi bintizomi jam'in min al-musammayat. Balki bir qancha nomlanuvchini o'z ichiga olsa bo'ldi. Rijalun degan so'z ishlatilganda yer yuzidagi hamma kishilar kirishi shart emas buning ichiga. Bir necha kishilar ham nima bo'laveradi istilohga ko'ra on bo'laveradi. Va amma inda man yashtaritul isti'ob val istighroq fihi yakunul jam'ul munakkaru wasitatan bainal khos wal 'ammi ala ma zukira fi at-tawdih. Ammo isti'obni va istighroqni shart qilganlar bor. Ya'ni on bo'lish uchun nima bo'lish kerak? Hamma farzlarni o'z ichiga qamrab olgan bo'lish kerak deganlar bor. Ularni nazdida nakra jamlar om bo'lmaydi. Om bo'lmagandan keyin xos ham bo'lmaydi. Nima bo'ladi? Om va xosning orasida vosita bo'ladi deganlar. Bu gaplar Tavzih kitobida zikr qilib o'tilgan. Ya'ni Ubaydulloh ibn Mas'udning Tavzih kitobida aytilgan. Wal akhar mithaluhu qawmun wa rahtun. Ikkinchisiga misol, ya'ni lafz emas, faqat ma'no bilan om bo'lgan so'zga misol qawm va rahtun bo'ladi. Fa innal qawma siyghatuhu siyghatu mufradin. Chunki qavm degan so'zni siyg'asiga e'tibor qilsak, u mufrad siyg'a. Bi dalil annahu yusanna va yujma'u. Uni mufradligiga dalil nima? Chunki qawmun degan so'zni tasniya ham, jam ham qilish mumkin. Masalan, arab tilida qawmani aqvamun deyiladi. Qawmani tasniya, aqvamun jam. Lakinna ma'nahu ma'nal 'am. Lekin uning ma'nosi umumiy ma'no. Li'annahu yutlaqu 'ala ath-thalathati ila al-'ashrati. Chunki qomun degani lug'atda kamida 3dan 10 tagacha bo'lgan odamni jamoatda aytiladi. Qomun ham jami qilla ekanda. Kama anna rohtan yutlaqu ila tis'ati. Shuningdek, rohtun degan so'z 9 tagacha bo'lgan jamoatga ishlatiladi. 3tadan 9 tagacha deyapti. Ana sharhida la yakunu fihim imro'atun. Uni ichida, rohtunni ichida nima bo'lmaslik kerak? Ayol kishi bo'lmaslik kerak. Lakin yushtaratu fi itlaqi lafzil qawmi an takuna al-ahad mujtami'atan. Lekin qawm lafzida umumiy bo'lish uchun ohadlar, ya'ni qawmning ichidagi donalar hammasi jamlangan bo'lishi shartdir deyapti. Ya'ni om bo'lish uchun ohadlar, ya'ni donalar shaxslarning hammasi jamlangan bo'lishi e'tiborli. Hozir misol keltiradi nimaga bu gapni aytayotganligini. Yakka-yakka bo'lish emas, jamlangan bo'lishi ahamiyatli. Nimaga desa, jamlangan bo'lsa, keyin uni istisno qilish mumkin-da. Keyin uni xoslab olish mumkin. Jamlangan bo'lmasa, istisno qilib olmaydi, xoslab olib bo'lmaydi. Qachon xoslasa bo'ladi? Ular jamlangan bo'lsa, keyin xoslasa bo'ladi. Va innama yasihul istisna'u li wahidin fi qawlika ja'ani al-qawmu illa zaydan bi'tibari anna maji' al-majmu'i la yakunu illa bi'tibari maji'i kulli wahidin. Mana e'tibor qiling, mana bu jumlada
Ja'anil kavm illa zaydan. Meni oldimga kavm keldi, Zayd emas. Ya'ni o'sha kavmga taalluqli bo'lgan Zayd kelmadi deganida. Bu degani Ja'anil kavm degan jumla nimani ifoda qiladi? Kavmning ichidagi shaxslarning har biri keldi deganida. Faqat o'sha kelish ishidan kim mustasno bo'lib qoldi? Zayd mustasno bo'ldi. Bu yerda hukm jamoatga berilishi bor. Jamoatning a'zolarining har biriga alohida alohida berilishi bor ekanda. Ana shu hukm ham jamoatga berilyapti, ham jamoatning a'zosini har biriga alohida alohida berilyapti. Xo'p, o'shaning uchun aytyaptilar, bu yerda Zaydni istisno qilish joiz bo'ldi. Nima e'tibordan? Bu yerda majmuani kelishi e'tiborli. Majmuani kelishi bi atibari maji'i kulli wahidin. Har birini alohida alohida kelishi bilan e'tiborli. Masalan, har birini oyog'i bor, o'zi yurib keladi. Qavm keldi deganda, har biri o'zi oyog'i bilan yurib keldi deganida, o'sha yurib kelish ishidan kim mustasno bo'ldi? Zayd mustasno bo'ldi degan. Endi boshqa misollar ham bor ekan. Mana bu holatda istisno mumkin emas. Yutiqu raf'a hadzal hajari alqawm illa zaydan. Mana bu toshni ko'tarishga qavm toqati yetadi, faqat Zayd emas. Mana shu jumla grammatik nuqtai nazardan xato deyaptilar. Nimaga desa, mana bu joyda toshni hamma qavmning har bir vakili ko'tara oladi, lekin Zayd ko'tara olmaydi degan ma'noda emas. Hammasi to'plangan holatda ko'tara oladi deganida bu. Hammasi to'plangan holatda ko'tara oladi degandan keyin u yerda Zaydni istisno qilsak xato bo'ladi. Nimaga o'zi masalan qavmni ichida 100 ta odam bo'lsa deylik, 100 ta odam bir bo'lib ko'tara olgan holatda bitta Zaydni ko'tara olmasligi aniq holatda. To'g'rimi? O'shaning uchun bu yerda mana bu joyda qavmdan nimani istisno qilib bo'lmaydi? Zaydni istisno qilib olib bo'lmaydi. Nimaga? Mana bu joyda li'annal hukma ha huna muta'alliqun bil majmu'. Hukm majmuaga berilyapti. Tepadachi tepada ham majmuaga berilgan edi. Faqat farqi nimada desa, min haysul majmu'. Majmuaga majmua e'tiboridan berilyapti hukm. Ya'ni mana bu toshni ko'tarishga hammasi to'plansa keyin qodir bo'ladi degan. Narigi jumladachi hammasi masalan men kelishim uchun narigi odam kelishi shart emasdi. Bu odam kelmasa ham o'zim kela olaman. Demak, u yerda u ishni amalga oshirish uchun narigi odamga muhtoj emasman. Mana bu joydachi? Bu joyda men ko'tara olishim uchun mana bu odamni ham ko'tarishga muhtojmanda. O'shaning uchun bu yerda hukm majmuaga berildi va majmua e'tiboridan berildi. Tepada majmuaga berildi, har biriga yakka-yakka holatda berildi. Undan tashqari yana bitta misol keltiryaptilar. Ja'al asharatu illa wahidan desa joiz. 10 kishi keldi, faqat bittasi mustasno. Ya'ni 9 kishi keldi deganida bu. Yo'q. 10 kishi keldi. 10 kishidan nimani istisno qilish mumkin? Bittani. Nimaga desa, kelish har bir odamda o'ldi, o'zida alohida-alohida bo'ladi. Joiz emas bo'ladi. Al asharatu zawjun illa wahidan. Mana bu joyda illa wahidanni istisno qilib bo'lmaydi. Nimaga? Jumlaning ma'nosi 10 juftdir, bir sonisiz. Bir soni bo'lmasa 10 juft bo'la olmaydi. Nimaga? 10 soni hammasi jam bo'lsa keyin nima bo'ladi? Juft bo'ladi. Juft bo'ladi. Undan bir dob tashlasak nima bo'lib qoladi? Toq bo'lib qoladi. Demak, bu yerda al asharatu zawjun degan holatda hukm majmuaga berildimi? Qanday e'tibordan? Majmuaga majmua e'tibordan berildi. 10 soni jamlansa keyin nima bo'ladi? Juft bo'ladi, jamlanmasa juft bo'la olmaydi degan. O'shaning uchun bu yerda illa wahidanni nima qila olmaymiz? Istisno qila olmaymiz deyaptilar. Endi jumla shu yerda tugaganda va man va ma o'tib ketgan. Sizlarda ham shunaqami davomi? Ha? Wala yasihu al-asharatu al-asharatu zawjun illa wahidan. Keyin nima? Va man va ma yahtamilani al-umuma wal-khususa va asluhuma al-umum. Xo'p, demak, ikkinchi masalaga o'tyaptilar.
Yukarıda bildik, on bo'lish uchun, on bo'lish uchun lafzi va ma'nosi bilan on bo'ladi yoki faqat ma'nosi bilan on bo'ladi. Bundan tashqari va om lafzlarning ichiga man va ma ham kiradi deyaptilar. Lekin ular umumiylikni ham, xususiylikni ham ehtimol qiladigan so'zlardir. Va asluhuma al-umum. Lekin aslida ular tug'ilishi, qurilishi umumiy ma'no ustiga bo'lgan. Ya'ni annahuma fi aslil wad'i lil umum. Asli vazoda degan asl qurilishida, asl paydo bo'lganda ular qanday ma'noda paydo bo'lgan? Umumiy ma'noni ifodalash uchun paydo bo'lgan. Hop, misol uchun man fiddar. Ha? Man fiddar. Yoki bo'lmasam man fiddar degan savolga hovlidagi kim desam javob qanaqa bo'ladi? Falonchi bo'lishi mumkin. Lekin javob falonchi, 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 falonchi bo'lishi ham mumkinmi? Mumkin. Demak, unda umumiy ma'no ham bor, xos ma'no ham bor. Hop. U qanaqa ma'noda ishlatilishidan qat'iy nazar. Ya'ni man shart ma'nosida keladimi, istifhom ma'nosida keladimi? Uni ma'nolari ko'p, ishlatiladigan ma'nolari ko'p. Qaysi ma'nosida kelsa ham, umumiylikda ham, xususiylikda ham ifoda qilar ekan, lekin aslida qurilish paydo bo'lish e'tiboridan om ma'no ustiga qurilgan. Va yustamalani fil xususi bi'aridil qoroin. Xos ma'noda ham ishlatiladi, lekin oriziy qarinaga ko'ra. Ya'ni bir alomat bo'ladi, uni xos ma'noda ekanligiga o'sha alomat bilangina biz uni nima deyish mumkin? Xos ma'noga ega deyishimiz mumkin, lekin boshqa holatlarda nima bo'ladi? U umumiy ma'noda bo'ladi, deyaptilar. Tushunarli? Sawa'un ista'mala fil istifhami aw ash-sharti aw al-khabari. Ustu'milay. Farqi yo'q, ular istifhom yoki shart yoki xabar ma'nosida ishlatilishini farqi yo'q. Hamma ma'nosida nima bo'lishi mumkin? Xos, om bo'lishi mumkin, deyapti. Xo'p. وما قيل ان المخصوص يكون في الاخبار فمنتقد لا يطرد بعضلار айтган экан махсус борки махсус дегани хусус дептими сўзми сўз хусус деганми шарҳида иннал хусуси деб кетди Xo'p, ba'zilar aytgan ekan, tepada nima bo'lsa ham, istifhom bo'lsa ham, shart bo'lsa ham, xabar bo'lsa ham, umumiy bo'lishi ham mumkin, xos bo'lishi ham mumkin dedi-ku. Lekin ba'zilar aytgan ekan, buni xos ma'nosi faqat xabarlarda bo'ladi deganlar bor ekan. Biz aytdik, tepadagi gapimizda kerak bo'lsa istifhomda ham, kerak bo'lsa shartda ham nima bo'lishi mumkin? Xos bo'lishi, om xos bo'lishi mumkin dedik. Ba'zilar aytgan ekan, xoslik faqat xabarlarda bo'ladi. Lekin shartlarda, istifhomda faqat nima bo'ladi u? On bo'ladi deganlar bor ekan. Fa muntaqadun la yattaridu. Bu gap sinadi va doimiy amalga oshmaydi. Ya'ni la yattaridu degani doimo xabarlarda xos bo'lavermaydi. Doimo shart va istifhomlarda on bo'lib kelavermaydi, deyaptilar. Ya'ni ba'zida shart va istifhomda on bo'lib kelgani bor. Ba'zida xabarlarda xos emas, om bo'lib kelgani ham bor, deyaptilar. Hop, bu gapni kim aytgan? Imom Taftozoniy rahimahullohni Talbih kitobida aytgan gapidan shuni tushunish mumkin, deyaptilar. Imom Taftozoniy shu gapni aytib ketgan ekanlar-da. Wa man fi zawati man yaqilu kama fi zawati ma la yaqilu. Xo'p, man odatda aqllilarga nisbatan ishlatiladi, ma esa g'ayri aqllarga nisbatan ishlatiladi. Ay al aslu fi man an yakuna li zawati man ya'qilu. Mandagi asl qoida u odatda aqllilarga ishlatiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, man qatala qatilan falahu salabuhu. Kim bir odamni bir jangchini o'ldirsa, unga ana shuning salabi bo'ladi dedilar.
Salabi degani ana shundan tortib olingan narsalar bo'ladi degani. Masalan, uni oti bo'ladi, uni ustidagi qurol yarog'i bo'ladi, boshqa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu g'azotlardan bittasida shunaqa e'lonni berganlar. Mana bu joydagi man kimga nisbatan? Oqillarga nisbatan ishlatilgan. Bu yerdagi man so'zi umumiymi? Umumiy, demak, kim shu ishni qilsa, hammasi shu narsaga haqli bo'ladi degan. Mana shu hadis borasida, hukmi borasida Shofiylar bilan Hanafiylarda ixtilofi bor. Ya'ni Shofiylar deydi, endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafot etib ketganlar, hamma jangda man qatala qotilan falahu salabuhu deydi bular. Ya'ni bu shar'iy hukm sifatida aytilgan deydi Imom Shofiy rahimahulloh. Shar'iy hukm sifatida aytilgan degani bu va bundan keyingi hamma jangda kim kimni o'ldiradigan bo'lsa, o'sha o'ldirgan odamni salabi unga bo'ladi degani deydi Imom Shofiy rahimahulloh. Ya'ni bu shar'iy hukm. Xo'p, demak, qo'mondon nima qiladi desa, qo'mondon mana shu salablardan tashqari narsani jangchilar orasida taqsim qiladi. Xo'p, biz nima deymiz bu hadisga desa, bu nafal ma'nosida bo'lgan deymiz. Nafal ma'nosida degani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha jangni qo'mondoni bo'lganlar, qo'mondon sifatida askarlarni jangga targ'ib qilish uchun shu gapni aytganlar. Bu shar'iy hukm emas deymiz. Bu degani keyingi jangda qo'mondon xolisa bu gapni aytadi, xolimasa aytmaydi. Bu degani jangchilardan tushgan narsa kimniki bo'ladi? O'lja bo'ladi. Hammani haqqi bo'ladi bu. Hop, demak, mana shu hadisda ixtilof bor. Biz nima ma'noda aytilgan deyarkanmiz? Nafal ma'nosida, ular shar'iy hukm ma'nosida aytilgan deyshi. Hop. Endi bitta nima bo'ladi? Ixtilof bo'ladi. Jangchilar Shofiy, qo'mondon Hanafiy bo'lsa yoki jangchilar Hanafiy, qo'mondon Shofiy bo'lsa nima bo'ladi degan masalada ixtilof paydo bo'ladi. Jangchi Shofiy bo'lsa indamasdan haligi salablarni olib ketaveradi, qo'mondan joyiga qo'yib qo'ydi-da. Vaqad yustamalu fi g'ayri man ya'qilu majazan. Gohida man ma ma'nosida, ma esa man ma'nosida ishlatiladi, lekin bu majoz bo'ladi. Masalan, Alloh taolo Qur'onda faminhum man yamshi ala batnihi degan. Mana bu joydagi man nima ma'noda kelgan? Ma ma'noda, chunki o'rmalab ana bu qorni bilan sudralib yuradigan hayvonlar aqlli emas, g'ayro aql. Wal aslu fi ma an yakuna fi zawati ma la ya'qilu. Ma'dagi asl qoida u g'ayro aqllarga nisbatan ishlatiladi. Masalan, ma fiddar, hovlidagi narsa nima degan savolga javob nima bo'ladi? Dirham yoki dinor bo'ladi, zayd yoki amr bo'lmaydi. Chunki ma degan savolni bergan odam kim degan ma'noni iroda qilmaydi. Gohida boshqa ma'noda ham ishlatiladi, u pastda quyidagi matnda keladi deyaptilar. Ya'ni ma'ni man ma'nosida kelish. Fa iza qala man sha'a min abidi al-itqa fa huwa hurr. Demak, bir odam aytsaki, qullarimning ichidan kim xohlasa o'sha hurdur, ozoddir. Ozod bo'lishni xohlasa o'sha ozoddir, hurdur desa, ularni hammasi ozod bo'lishni xohlasa ularning hammasi ozod bo'ladi. Ana bu qo'shtirnoq bormi sizlarda? Mandan oldin qo'yilgan, hurrundan keyin tugaganmi? Ha, shu hojani aytgan gapida u. Fasha u uni gapi emas. Bu hukmda endi. Ularda hammasi voqelikda, hammasi xohladi. Qullarning ichidan kim xohlasa ozod bo'lishdi, u hurdir degan taklifga hammasi rozi bo'lib, hammasi ozod bo'lishni xohlasa, hammasi ozod bo'lib ketaverar ekan. Tafri'un likauni kalimati man 'amatan. Bu man so'zini om ekanligidan ajralib chiqadigan misol. Va zalika li anna ma'nahu kullu man sha'a al-itqa min bayni 'ibadi fa huwa hurr. Chunki bu jumlaning umumiy ma'nosi kullu man qullarining ichidan xohlagan har biri hurdur. Agar hammasi xohlasa hammasi deganida bu. Kalimatu man fi nafsiha amma. Man so'zi o'ziga qarasak umumiylikni ifoda qiladi. Va bu sifat bi sifatin amma. Umumiy sifat bilan sifatlandi. Yonida qanaqa sifat bor?
umumi sifat var. Şa u turibdi de. Şa şa turibdi. O va hiya al mashiatu. U mashiat sifati edi. Undan tashqari min jar qiluvchi min harfi yahtamilul bayan. Bayon bo'lishda ehtimol qiladi. Çünkü onun bir nechta ma'nolari bor, o'shulardan bittasi nima? Bayon. Bayon. Fa in sha'a al-kullu la budda an yu'taku jami'an amalan bi umumi kalimati man. Demak ularning hammasi ozod bo'lishni xolasa, hammasi ozod bo'lishi shart bo'ladi man so'zini umumiyligiga amal qilib. Bi xilofi ma quyidagi masala esa unday emas. Mana shu joyda ma ma'ni qo'shtirdan qolib qo'yganmi? Shu shu xatoda bi xilofi ma iza qola bu yerda manda shunaqa ekan, ma'da unaqa emas ekan deb tushunib qolmang demoqchiman. Bu yerda ma haqida gap yo'q. Sizlarda ham bormi qo'shtirma? O'sha qo'shtirdan xato tushib qolganda bi xilofi ma iza qola. Quyidagi gap unday emas. Aytsaki man shi'ta min abidi itqahu fa'atikhu. Kullarning ichidan qaysilarini ozod qilishni xohlasangiz, nima qiling? Ozod qiling dedi. Bi isnadil mashiati ila al-muxatob. Mashiatni sanadini kimga berdi? Muxatobga berdi. Fa inna lahu hina izin an yu'tiqahum illa wahidan. Bu yerda Imom Abu Hanifa rahimahullohni nazrida hammasini ozod qilish mumkin, faqat bittasidan tashqari. Ya'ni eng maksimal darajada bitta qo'yib nima qilish mumkin? Ozod qilish mumkin deyaptilar. Bu yerda Imom Abu Hanifa nazdi degan sababi Imom Ma'inni nazrida hammasini ozod qilish mumkin ekan. Bu yerda ham ozod qilish mumkin. Nimaga desa, ular bu yerda o'sha manni umumiyligi bor, undan tashqari minni bayoniga desak bo'ladi derkanlar-da. Imom Ma'in mana shu joyda. Xo'p, nimaga faqat bittani qoldirib ozod qilsa bo'ladi? Chunki man kalimasi umumiy ma'noni ifoda qiladi. Bu yerda undan tashqari min ham bor. Min qanday ma'noni beradi? Tab'iz ma'nosini beradi. Fala yastaqimul amalu bihima. Demak, biz ham tab'iz ma'nosiga amal qilishimiz kerak, ham qaysi ma'noga? Umumiy ma'noga ifoda qilishimiz kerak. Bayoniga emas, ham manni umumiy ma'nosiga, ham minni tab'iz ma'nosiga amal qilishimiz kerak. Xo'p. Illa iza baqiya wahidun minhum ghayru mu'taq. Qachon amal qilgan bo'lamiz? Hammasini ozod qilib, faqat bittasini ozod qilmasakkina ikkalasiga amal qilgan bo'lamiz. Wa kadal mashiatu sifatun khosatun lil muxotob. Shuningdek, mashiat ham ana bu manni sifati emas bu yerda. Kim sifati? Muxotobning sifati xolos. O'shaning uchun faqat bitta qo'yib ozod qilish mumkin. Hammasini ozod qora olmaydi, deyaptilar. Xo'p, vaqila bir qilda aytilgan ekanki, kalimatu min littab'id fi kulli min al-misalayn. O'zi aslida min kalimasi faqat ikkinchi misolda emas, ikkala misolda ham nima uchun? Tabiiz uchun. Lakinna fil misal al-awwal kullu min al-'abd ash-sha'i ba'd ma'a qat'i an-nazari 'an ghayrihi. Faqat birinchi jumladagi tabiiz bilan ikkinchi jumladagi tabiizning farqi bor, deyaptilar-da. Qullarimdan xohlaganingiz degan jumla bilan qullarimdan xohlaganlari degan jumlaning farqi bor, deyapti. Birinchi jumlada ba'z qaysi yo, ikkinchi jumlada ba'z qaysi desa, ikkinchi jumlada ba'z, masalan qullarning soni 10 ta bo'lsa, har bir qul ba'z bo'ladi-da. Har bir qul ba'z bo'ladi. Xo'p, birinchi jumladachi desa, qullarimdan xohlagani degan ma'nodami? Har bir qul narginisdan tashqari o'zi ba'z bo'ladi. Ya'ni men ba'zman, narigi ba'z, narigi ba'z, narigi ba'z. Xullas hammasi ba'zda, 10 tani hammasi ba'z. Shunda o'sha tabiiz ma'nosi bo'lsa ham, deyapti, birinchi jumlada hammasi o'zini ozod qilib yuborish mumkin. Nimaga desa, chunki bu narigindan qat'i nazar bu ba'z. Narigi ham bundan qat'i nazar ba'z. Uchinchi ham to'rtinchidan qat'i nazar ba'zda. Hammasi alohida alohida ba'z u yerda. Unda bayoniyatni qolib. Ha? Bayoniyatni
bayoniya demayapmiz dediz. Bu bayoniyani yig'ishtirib qo'yaylik. Birinchi jumlada ham min nima ma'noda? Tabiiziya desek, o'shanda o'zi tabiiziya ma'nosi bo'lishi uchun hammasi emas, ba'zi sozot bo'lish kerak-ku. Degan savolga javob berib ketyapti. İkinci cümlede baziyat 10 tane bazısı degen manada bo'ladi. 10 ta kul bo'lsa 10 tane bazısını azot qilishingiz mümkün degan. Ana bu birinci cümlede chi? Hammasi. Har biri o'ziga nisbatan ba'zida. Har biri o'ziga nisbatan ba'z degani meni ba'zligim narginga aloqasi yo'q. Uni ba'zligi uning narginga aloqasi yo'qda. Tushundingizmi? O'shaning uchun har bir ba'z o'zini nima qo'yishi mumkin? Azot qo'yishi mumkin. Çünkü bu yerda mashiat o'sha manni sifatida, bu yerda mashiat mana muhotobni sifati. O'shaning uchun birinchisida bayoniya deganimiz uchun hammasi ozod bo'ldi, ikkinchisida tabiiziya deganimiz uchun ba'zisi ozod bo'ldi demaylik, deyapti-da. O'zi ikkalasida ham tabiiziya desak nima qilish mumkin? Birinchisida hammasini ozod qilish, ikkinchisida ba'zisini ozod qilish mumkin. O'shaning uchun aytayaptilar. Ya'ni Al-Abdu-Şai, yani Şai nimanın sıfatı? Abdun sıfatı. Azad buluşunu kohlegen her bir kul bazı buladı ma'aqat ayn nazar yani gayrihi. Nareginisten kat'i nazar. Yani nareginisi ki itibar kılınmayan halıttı. Feyu'ta kul kul, şunda hamas kohlese, ne buladı? Hamas azad buladı. Ve fil misani s-sani el-Şai vahid. İkinci misalda ise kohlaucu şahs ne işte? Bitti. يَتَعَلَّقُ مَشِيَّتُهُ بِالْكُلِّ دَفْعَةً demek onun meşiyatı hammasiga birdaniga taalluqli bo'ladi. Yani bu adam xohlovchi bitti. Narginda birinchi masalada xohlovchi 10 ta edi misol uchun. Bu yerda xohlovchi bitti. Uning xohishi hammasiga taalluqli bo'ladi. Endi hammaning ichidan ba'zi qancha bo'ladi? Dona bilan bo'ladi-da. Birinchi masalada juz bilan bo'lyapti ba'zi. Birinci masalada bazı cüz bilen, ikinci masalada ise dona bilen bu kol yaptı da. Hali umumul afrat, umumul aczaga uşap kol yaptı. Hop, فَلَا يَسْتَقِيمُ إِلَّا بِتَخْصِيصِ الْبَعْضِ Demek tab'iziye manası fakat yine bazısını xoslaş bilen caiz buladı halas, ikinci masalada. وَلَاكِنْ يَرِدُ عَلَيْهِ أَنَّهُ اِنْ شَاءَ الْكُلُّ عَلَى التَّرْتِيبِ فَحِينَ اِذٍ يَسْتُقُ عَلَى كُلِّ وَاحِدٍ أَنَّهُ شَاءَ عِتْقَهُ hala kawnihi ba'dan min al-'abd fata'ammal fihi. Lekin bu yerda mana bu qil bor deydi, ikkinchi qil. Mana shu qilga bitta e'tiroz tug'ilishi mumkin deydilar. E'tiroz qaysi? E'tiroz agar deyaptilar. E'tiroz beruvchi odam ham talbih muallifi Imom Taftazoniy rahimahulloh bo'lar ekan. Insha'al kullu ala tartib. Agar hammasi xohladi-yu, lekin qanday holatda xohladi? Birdaniga emas, ketma-ket xohladi. Fahina izin yastuqu ala kulli wahidin. Bu yerda ham nima bo'ladi? Ha. U ozod bo'lishni xohladi degan ma'no bu yerda ham to'g'ri keladi-yu. Qanday ma'noda halakaunihi ba'dun min al-abdi. U qulni ba'zisi bo'lganligi uchun qulni ba'zisi bo'lganligi uchun to'g'ri keladi. Ya'ni qarang, bu yerda hammasi ozod bo'lish uchun hammasi birdaniga xolish kerak-da. Birin ketin xolisa, birinchi xoligan ozod bo'ladi-da, to'g'rimi? Endi mana bu joydagi aytgan gapga ko'ra, har bir qulni o'zini alohida ba'z deb olsak, nima bo'lishga to'g'ri kelib qoladi? Ketma-ket, ketma-ket xolasa ham ozod bo'laveradi degan gap kelib chiqib qoladi, deyaptilar. O'shuning uchun har bir kulni alohida alohida ba'z deb ayta olmaymiz, deyapti. Bu gapga ko'ra har bir kulni alohida ba'z desak, hammasi ketma-ket xolasa ham nima bo'lishga to'g'ri kelib qoladi? Ozod bo'laverishga to'g'ri kelib qoladi, deyaptilar. O'shuning uchun birinchi masalada ham tab'iziya deb o'zimizni qiynagandan ko'ra, birinchi masalada min bayoniya, ikkinchi masalada esa tab'iziya degan yaxshi, deyaptilar. Hop. فَإِنْ قَالَ لِأَمَتِهِ اِنْ كَانَ مَا فِي بَطْنِكِ غُلَامًا فَأَنْتِ حُرَّةٌ O bir adam özünü çöresiye, karnindeki bala oğul bosa, sen hursan dedi. O tuğdu, lekin hem oğul hem kız tuğdu. Azad bulmaydı. Lem tuğtak.
Tafri'un likauni kelimeti ma ammeten. Bu şu ma sözünün umumiyliğinden ajralıp çıkadığı misal oluyor. لأن المعنى حينئذ إن كان جميع ما في بطنك غلاما فأنت حرة. جملنin manası karnındaki balanın barchası oğul bolsa sen hursan degan. Doğru mu? Valam yakun kazalike. Şunaqa boldu mu? Yok. Yok, unaqa bo'lmadi. Hammasi oğul bo'lib chiqmadi. Ba'zisi oğul bo'lib chiqdi-da. Balkana ba'du ma fi batniha gulaman va ba'duhu jariya. Qornidagi bolaning ba'zisi o'g'il, ba'zisi qiz bo'lib chiqdi. Falam yujad ash-shartu hojani qo'ygan sharti topilmadi. Demek ozod bo'lmaydi. La yuqalu fa hina izin yanbaghi an yajiba qira'atu jami' ma tayassara min al-Qur'an fi as-salah amalan bi qawlihi ta'ala faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Endi bu yerda e'tiroz tug'ilib qoladi. Xo'p, endi ma degani umumiy barcha farzni qamrab oladigan bo'lsa, Alloh taolo Qur'onda nima degan? فَقْرَعُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ degan. Bu degani biz Qur'ondan qanchaga muyassar bo'lsak, hammasini o'qishimiz kerak degan ma'no chiqadi-ku. Vaholanki nima deyilgan? 3 oyat, 1 oyat o'qisa ham bo'laveradi degan gap bor. Nimaga bu yerda aynan فَقْرَعُوا مَا تَيَسَّرَ da ma'no umumiy ma'nosiga rioya qilmagansizlar? Degan savolga aytayaptilarki, anna naqulu bina'ul amri ala tayassuri yunafi zalika. Hamma buyruqlar nimani ustiga qurilgan? Yengillik ustiga qurilgan. Buyruqlarning yengillik ustiga qurilganligi mana bu joyda yuqoridagi gapga zid keladi. Ya'ni bu yerda faqrovu ma tayassara minal Qur'ondan biz Alloh taolo bizga yengil qilib berdi deyishimiz kerak-da. Yo, yengil qilib berdi degan ma'no bor desak-ku, hammasini o'qish kerak desak qanaqa bo'ladi? Yengillikka zid bo'lib qoladi-da. Ya'ni Alloh taolo yengil qilib berdi deb tushunyapmizmi bu oyatni? Yengillik nima bilan bo'ladi? Bir oyatga qodir bo'lsak, bir oyat, uch oyatga qodir bo'lsak, uch oyat bilan degan ma'no bilan bo'ladi. To'g'ri, o'zi yuqoridagi qoida bu yerda ham ishlash kerak edi. Faqat ikkinchi qoida ham bor bu yerda. Amr nimaning ustiga qurilgan? Yengillik ustiga qurilgan degan ma'no bor. Ana shu ma'no bordagi uchun ham biz faqrovu ma tayassarada Qur'onni hammasini o'qish kerak demaganmiz. وَمَا تَجِئُ بِمَعْنَى مَنْ مَجَازًا مَا سُوزُ گَاهِدَ مَنْ مَنَاسْتَيَمْ كِلَادُ مَجَازًا مثلا الله تعالى قرآن ده وَالسَّمَائِ وَمَا بَنَاهَا دي وَمَنْ بَنَاهَا تَوْزُ وَلَمْ يَتَعَرَّضْ لِمِثْلِ ذَلِكِ فِي مَنْ عَلَى مَا ذَكَرْتُ لِقِلَّتِهِ اند بو نرسانا مَنْ مَنَاسْتَ آيَتُ بُتْمَدِلَ يعني مَنْ هَمْ مَا مَنَاسْتَ كِلَادُ دِمَدِلَ مَتِنْدَ فَقَتْ نَمَا تُرُبْتُ Ma ma'nosida keladi dedilar. Sababi nima desa, buni avval aytib o'tdim. Manni ma ma'nosida kelishi kam. Mani man ma'nosida kelishi esa ko'p deyaptilar. Va tadkhulu fi sifati man ya'qilu. Va gohida ma aqllilarning sifatiga ham kiradi. Aqllilarni o'zini ma'nosida emas, balki aqllilarning sifatiga kirib keladi. Masalan, ma zaydun Ma zaydun. Ma zaydun deysiz. Javob nima bo'ladi? Al-Karim. Zayd qanaqa desa, Zayd saxovatli deyiladi. Ana shu joydagi ma nimaga kirgan? Aqllining sifatiga kirgan. Alloh taolo Qur'onda fankihu ma tobalakum degan. Yo, ayollarga pokizalarini ayollardan o'zingizlarga yoqqanini uylaninglar deyilgan. Ana bu joydagi ma aqllilarning sifatiga kirgan. Nimaga? At-toyibat ma'nosida bo'lgan. Pok ayollarga uylaninglar. Va kullun lil-ihatati ala sabilil ifrot. Xo'p, demak, ma va man haqida gapni tugatib, ikkinchi om lafzga o'tyaptilar. U nima ekan? Kul lafz. Kul qanday umumiylikni ifoda qiladi? Ihota, ya'ni barchasini qamrab olish, qamrab olganda ham yakka-yakka holatda qamrab olish ma'nosini ifoda qiladi. Ifrot. Hammasini va yakka holatda qamrab olish ma'nosini ifoda qiladi. Ay ja'alu kulli fardin kana laysa ma'ahu ghayruhu. Ya'ni har bir fardni o'zidan o'zi bilan boshqasi bo'lmagan holatda qiladi deyapti-da. Ya'ni meni oldimga talabalar keldi desam,
bu talaba ham o'zi alohida kelgan, u talaba ham alohida kelgan, narigisi ham alohida kelgan deganida. Har bir talaba keldi degan so'zning ma'nosi u shunday ish harakati qildiki, o'sha ish harakatida o'zi o'zi u bilan boshqasi bo'lmadi degan ma'nodada. Ya'ni har bir talaba keldi desam, meni oldimga masalan umumiy talabalar soni 10 ta bo'lsa, 8 tasi kelsa, bu jumlaning ma'nosi to'g'ri bo'lmaydi. Bu jumlaning ma'nosi 10 ta talaba ham kelsa, keyin to'g'ri bo'ladi-da. Ya'ni ja'ala kulla fardin kana laysa ma'hu g'ayruhu. Har bir fardni shunday holatda qiladiki, u bilan boshqasi bo'lmaganda, u bilan boshqasi bo'lmaganda o'sha ishni har biri alohida alohida bajargan bo'ladi demoqchi-da. Fahaza yusamma umumul afrod. Buni istilohda umumul afrod deyiladi. Umumul afrod bilan aytib o'tdik, umumul ajzoni farqi bor-da. Fardlarning umumiyligidir. Va hiya tashabul asma fa ta'ummuha. Kul so'zi ismlarga kiradi va ismlarni nima qiladi? Umumiy qiladi. Ay tadkhulu alal asma fa ta'ummuha dunal af'al. Demak, ular ismlarga kirib, ismlarni umumiy qiladi, fe'llarga kirmaydi. Nimaga? Li'annaha lazimatul idofa. Chunki kul so'zi nimani lozim tutgan? Izofani lozim tutgan. Doim muzof bo'lib keladi. Unga nima kerak? Muzofun ilayh kerak. Val mudofu ilayhi la yakunu illa isman. Muzofun ilayhi esa faqat ism bo'ladi. Fa in qala kullu imro'atin atazawwajuha fa hiya taliqun yahnusu bi tazawwuj kulli imro'atin. Ana shunga ko'ra deyapti. Bir odam men uylangan har bir ayol taloq bo'lsin desa, har qanday ayolga uylansa, o'sha ayol nima bo'lib qoladi? Taloq bo'lib qoladi. Va la yaqa'u at-talaqu ala imro'atin wahidatin marratayn. Lekin bitta taloqqa bitta xotinga taloq ikki marta tushmaydi deyapti. Ya'ni har bir ayolga uylanganda taloq tushadi, lekin o'sha avval taloq tushgan ayolga yana uylansa, endi taloq tushmaydi. Demak, bu yerda kul so'zi bor. U nimaga kirdi? Imro'atun so'ziga kirdi. Undan tashqari yana fe'lni umumiyligini ham ifoda qildi. U qaysi fe'l edi? Atazawwajuha fe'li. Ismga kirgandan keyin uni zimnida fe'lni umumiyligi ham bo'lar ekan. Xo'p. ولما كانت كلمة كل لعموم مدخولها فإن دخلت على النكرة أوجبت عموم أفراده. Demek kul sözü özünü kirgan ismini umumiyligini ifoda qiladimi? Agar nakra ismga kirsa, fardlarning umumiyligini vojib qiladi. لأن مدلولها لغة. لأنه مدلولها لغة. Chunki fardlarning umumiyligi u kul sözünü lug'atdagi madlul hisoblanadi. O'zi lug'atda tepada aytib o'tdik, kul so'zi nimaga dalolat qiladi? Umumul afrodga dalolat qiladi dedik. Nakraga kirsa mana shu umumul afrod ma'nosi kelib chiqadi. Va inda xolat alal mu'arraf awjabat umum ajzaihi. Agar ma'rifaga kirsa umumul afrod emas, balki juzlarning umumiyligini ifoda qiladi. Li'annahu madluluha urfan. Nimaga desa, bu kul so'zini lug'atdagi ma'nosi ana umumul afrod bo'lsa, urfdagi ma'nosi nima? Umumul ajzo bo'ladi. Demak, umumul ajzo uni urfdagi ma'nosi, umumul afrod kulni lug'atdagi ma'nosi. Va li hadza law qala anti taliqun kulla tatliqa yaqa'u salas. Shuning uchun ham bir odam o'zini xotiniga sen anti taliqun kulla tatliqa desa, kullan keyingi so'z nima bo'lsa? Nakira bo'lsa 3 taloq tushadi. Nimaga? Chunki nakiraga kirganda umumul afrod ma'nosida bo'ladi. Taloqning barcha farzlari nechtadan iborat? 3 tadan iborat. Va in qala kullat tatliqo anti taliqun kullat tatliqo deb. Ana bu kuldan keyingi so'z ma'rifa holatda bo'lsa nima bo'lar ekan? Yaqo vahida bitta tushadi. Nimaga desa, at tatliqoni umumul ajzo bitta taloq deb olsak, bitta taloqning hamma juzi nechta bo'ladi? Bitta bo'ladi. Hatta farraqu bayna qawlihim kullu rummanin ma'kulun va kullu rummani ma'kulun bis-sidqi val kizbi. Shuning uchun ham arablar har bir anor yeyiladigandir. Anorning har biri, ya'ni har bir juzi deganida bu.
anorning har bir juzi yeyiladigandir degan jumlani o'rtasini farqlaganlar. Ya'ni birinchisini to'g'ri, ikkinchisini yolg'on deganlar. Ya'ni bisidqil avvali va kizbi tsani. Birinchi jumlani to'g'ri bo'ladi deyshgan, ikkinchi jumlani esa yolg'on bo'ladi deyshgan. لأن معنى الأول كل فرد من الرمان مما يصلح أن يؤكل وهو صادق. Çünkü birinci cümlenin manası her bir hurma yiyişke salahiyatlidir degen. وهو صادق bu doğru ham. ومعنى الثاني ikinci cümlenin manası ise كل أجزاء الرمان مما يؤكل وهو كذب. Hurmanın hemme cüzleri yiyiladigendir degen. Bu ise yolg'ondir. Li'annal qishra la yu'kalu qattu. Chunki xurmoning po'stlog'i nima qilinmaydi? Yilmaydi. Xurmoni danagi ham yilmaydi. Va idza wasalat bima awjabat umum al-af'al. Xo'p, endi kul so'ziga ma so'zi qo'shilsa, nimaga ham kiradi? Fe'lga ham kiradi va fe'llarning umumiyligini ham vojib qiladi. Tepada o'zi odatda nimaga kirardi dedik? Kul sözü isimge kirar dedik. Agar unga ma qoşulsa fiilge ham kirarken. Ve fiilde umumiliğini ifade kıladı. Bir an yakule, mesela kullama tazavvajtu imraatan fahiyye talikun. Ana bu cahide kullama ne yekirdi? Fiilge kirdi. Fiilde umumiliğini ifade kıladı. Femanahu kulla vaktin atazavvajtu imraatan fahiyye talikun. Bu cümlenin manası her kaçan bir arta ayalgi uylansam, o talak dur degen. Fahuwa qastan yaka'u ala umumi tazvijat. Demek bu, umumi uylanışlarga taalluqli bo'lgan söz bo'ladi. Tepedeki cümle umumi hatırlarga taalluqli bo'lgan söz bo'ladi. Bir yerdeki cümle umumi uylanışlarga taalluqli bo'lgan söz degen. Ve yathbutu umumul esma fi yedimnan. Endi fe'llarda umumiyligini ichida nima ham bo'ladi? İsimde umumiliği hem bula. Lianna umumat tezavuci la yakun illa bi umumin nisa. Demek ki? Çünkü üylenişte umumiliği elbette hatırlarını umumiliği bilen bula. Çünkü üyleniş elbette hatıngi üyleniş bilen bula. Feyahnusu bi kulli tezavucin. Demek ki her üylengende o kasamını buzgen, kasamını hanus bugen bula uğradı. Sevaun tezavaca imraaten miraran. Av tazavvaca imraaten ba'da imraatin. Yani bir yerde farkı yok bu kalada bitti hatinge bir neşte uylenseyem. Bitti hatinden kegin ikinci hatinge uylenseyem. Unge talah çüşü kala oraya. Ke umumil af'ali fi kul. Hop. Kul sözü isimge kirgende onun zimnide fiillerde umumiliği bar bugene deyik. Demek kulleme fiilge kirgende onun içi deneme bularken. İsim de umumiliği, kül isimge girgen de onun içi de fiilin umumiliği bularken. Kema enne umumel af'al yasbutu fi lafzi kül zimnen. Yani kül lafzının içi de zimnen fiillerin umumiliği var bugene deyik. Li umumil esme. İsimlerde umumiliği için. Yani isimler umumi bugene deyik, onun içi de fiillerin umumiliği hem var bula. Bi aksi kelimeti külleme. Kullama kelimesinin aksi olarak. Yani kullama bilen küldünün mü farkı vardı ise kül isimde umumiliğini, onun içi de fiilde umumiliğini. Kullama fiilde umumiliğini, onun içi de isimde umumiliğini ifade kılın. Ve kelimetul cemi' tucibu umumel ictima' dunel infirat. Demek umumi sözlerde yana bittesi cemi' hesaplanadı. Bu hem cemaat umumiyligini ifade kıladı, yakka şahsların umumiyligini emas. Kema kana fi lafzi kul. Kul lafzi ise yakka şahsların umumiyligini ifade kıladı. Fe yu'tabaru cemi'u ma sadaqa alayhi ma ba'dahu mujtami'atan ma'an. Demek cemi' sözü özü nimaga to'g'ri kelsa, o'sha to'g'ri kelgan narsalarni jamlangan holatda bo'lishi e'tiborga olinadi. Ya'ni cemi' sözü nimaga to'g'ri kelsa, o'shalarni jamlangan holatda bo'lsa, keyin e'tiborga olinadi. Hatta izaqila shuning uchun ham aytsaki jami'u man daqala hada al-hisn awwalan falahu min an-nafal kaza. Mana bu qurg'onga kim birinchi kirsa unga falon nafal bo'lsin dedi. Fa daqala 10 ma'an.
Bu e'londan keyin 10 ta odam birgalikda teng kirdi. Anna lahum nafalan wahidan baynahum jami'an. Bitta nafal hammasiga bo'lib beriladi. Va nafalu huwa ma yu'tihi al-imam zaidan ala sahmi al-ghanima. Nafal nima? Nafal bu imom o'sha o'ljadan ortiqcha, o'ljani ulushidan ortiqcha beradigan hadiyani nafal deydi. Fa in dakhala 'ashratun ma'an fi surati al-jami' yakunu al-kullu mushtarakan bayna dhalika an-nafal al-maw'udi 'amalan bi haqiqatihi. Demak, jami' degan so'zni ishlatganda 10 ta odam birgalikda kirsa, hali qo'rg'onni yorib kirsa, demak hammasi bitta nafalni, va'da qilingan nafalni olishga hammasi haqli bo'ladi, mushtarak bo'ladi. Nima uchun? Bu jami' so'zini haqiqatiga amal qilish uchun. Chunki uni haqiqiy ma'nosi nima edi? Unga to'g'ri keluvchilarda hammasi jam bo'lish kerak edi. Va inda qalu furada yastahiqqu an-nafal al-awwal khosatan 'amalan bimajazihi. Endi 10 kishi emas, bitta odam kirsa-chi? Bitta odam kirsa, bitta odam ham o'sha nafalni hammasiga haqli bo'laveradi. Nimaga? Bu jami' so'zini majoziga amal qilish uchun. Nimaga desa, jami' degan so'z o'z ichiga 10 ta odamni qamrab olganidek, bitta odamni ham qamrab oladi. Faqat u bitta odam jami'ni majozining ma'nosi hamma odamchi? Uni haqiqiy ma'nosi. Wa huwa an yuj'ala bi ma'na kul. Endi bu yerda jami'ni nima ma'nosida deb aytamiz? Bitta odam kirganda o'sha odamga nafal beriladi desak, bu yerda jami'ni kul ma'nosida deymiz. Jami'da kul ma'nosi bor ekan, lekin u kul qanaqa ma'nosi jami'ni? Majoziy ma'nosi. Wa aturida alayhi bi annahu yalzamu al-jam'u bayna al-haqiqati wal-majazi hina izin. Endi bu yerda bitta e'tiroz tug'iladi. Hammasi kirsa, hammasiga bitta nafal bo'lib beriladi haqiqatga amal qilish uchun. Bittasi kirsa, bittasiga ham nafal berilaveradi majozga amal qilish uchun deyaptilar. O'zi aslida bitta qoida bor, haqiqat bilan majozni nima qilib bo'lmaydi? Jamlab bo'lmaydi-ku. Desa val javobu javob beriladiki, annahu la yusta'aru bi ma'na kul bi aynihi. Bu yerda kulni aynan o'zini ma'nosida istioraga olinmaydi. Bu yerda kul ma'nosida bu yerda haqiqat bilan majozni jamlash bilan umumul majozni farqi bor deyaptilar. Hali haqiqat va majoz mavzusida keladi. Ya'ni umumul majoz degan narsa shunaqaki, shunday umumiy ma'no tanlanadiki, uning ichida nima bo'ladi? Haqiqat ham bo'ladi, uning ichida majoz ham bo'ladi. Umumul majoz bilan haqiqat bilan majozni orasini jamlash degan narsa boshqa narsa. Biz hozir bu yerda qanaqa ma'noni aytdik? Umumul majozni aytdik deyaptilar-da. O'shaning uchun aytyaptilar. Bu yerda jami' so'zi aynan kul so'zi ma'nosida majoz qilingani yo'q. Li'annahu law kana kadhalika kana lilkulli nafalun tamun. Nimaga aynan kul ma'nosida bo'lmadi desa, agar haqiqiy kul ma'nosida bo'lganda 10 ta odam kirganda nima bo'lish kerak edi? Har biriga alohida nafal berish kerak edi. Demak, xossatan kul ma'nosida to'g'ridan to'g'ri majoz qilingani yo'q ekanda. Agar to'g'ridan to'g'ri kul ma'nosida majoz qilinganda, 10 ta odam qo'rg'onga kirganda 10 ta odamda har biriga nima qilinishi kerak edi? Nafal berilishi kerak edi. Demak, xossatan kul ma'nosida to'g'ridan to'g'ri majoz qilingani yo'q ekan. بل هو مجاز عن السابق في الدخول واحدا كان او جماعه. Bu yerda majoziy ma'no iroda qilindi. U majoziy qanaqa ma'no desa, as-sabiqu fi ad-dukhul degan ekan. Ya'ni mana bu qo'rg'onga yorib kirganlarning hammasi degani as-sabiqu fi ad-dukhul, birinchi bo'lib kirganlar degan. Wahidan kana aw jama'atan. O'sha birinchi bo'lib kirgan odam bitta bo'lsin yoki jamoat bo'lsin. فيكون للجماعة نفل واحد كما هو للأول الواحد. Demek bitta nafal jamoatga ham bo'ladi, bitta nafal bitta shaxsga ham bo'ladi. Amalan bi umumil majaz. Biz bu yerda nimaga amal qildik? Haqiqatga ham amal qilmadik, majozga ham amal qilmadik, balki umumul majozga amal qildik deyapti. والأولى أن يقال أن الغرض من هذا الكلام هو إظهار الشجاعة والجلادة.
O'zi mana bu e'tirozga yuqoridagi umumiy majozni tanladik degandan ham ko'ra, mana bu ma'noni aytgan, mana bu javobni bergan yaxshiroq deyaptilar. Bu gapni aytishdan qo'mondonni maqsadi nima desa, qo'mondonni maqsadi odamlarga odamlarda, ya'ni jangchilarda shijoatni va jaloda degani o'sha abjirlik, chaqqonlik, epchillikni yana ham zohir qilish uchun bo'ladi. Kim mana bu qilsa, kim falon qilsa, fiston qilsa degani bu odamlarni yana ham jangga targ'ib qilish ma'nosida bo'ladi. Xo'p, fa iza istahaqqahu jama'atun bi'tibari zohiri ma'nohu al-haqiqiy. Endi qarang, o'zi mana bu qo'rg'onni 10 ta kishi yorib kirganda nafalga haqli bo'lganidek, endi qanday qilib bitta odam kirganda nafalga haqli bo'lmaslik kerak? Nimaga desa, o'zi 10 kishini yorib kirish osonmi, 1 kishinimi? 10 kishini yorib kirish oson. Endi 10 kishiga keyin nafal berilgandan keyin 1 kishiga albatta nafal beriladi. Bu yerda umumul majoz deb o'tirishga ham hojat yo'q. Bu odamning maqsadi nima desa, maqsad mana bu qo'rg'onni yorib kirish. U 10 kishi yorib kiradimi, 1 kishi yorib kiradimi, ahamiyati yo'q. Fastihqoqul wahid lahu bit-tariqil awla. Demak, 10 kishi yorib kirganda haqli bo'ldimi? 1 kishi yorib kirganda nafalga haqli bo'lishi bit-tariqil awla bo'ladi. Bidalalatin nas. Bu ana bu keyingi haligi mavzulardan aytayaptilar. Ya'ni 10 kishini birdaniga haqli bo'lishi iboratun nas bilan deyaptilar. Bir kishi yorib kirganda nafalga haqli bo'lishi dalolatun nas bilan. To'g'ri, bu jumlani iborasida bir kishi haqli bo'ladi degan gap yo'q, lekin dalolat bor deyaptilar. Li'anna fihi izharu kamal shijoat. Chunki bitta odam bu qo'rg'onni yorib kirganda shijoatni 10 ta odam yorib kirgandan ko'ra komilligi bor deyapti. Chunki bitta odam 10 kishi qila olmagan ishni qildi deganida bu. Tushunarli? Xo'p. Wa fi kalimati kull yajibu li kullin minhum an nafal. Endi bu yerda qo'mondan jami so'zini emas, balki nimani ishlatdi? Kul so'zini ishlatsa, har biriga alohida-alohida nafal berish vojib bo'ladi. Ya'ni iza qala kullu man dakhala hadha al-hisn awwalan falahu min an-nafl kaza desa fa dakhala asharatun ma'an 10 kishi kirsa yajibu li kulli wahidin minhum naflun tam hamasiga to'liq alohida alohida nafal berish kerak li'anna kalimata kul lil-ihatati ala sabil al-ifrod chunki kul kalimasi yakka-yakka holatda hammasini qamrab olish uchun bo'ladi فاعتبر كل واحد من الداخلين كان ليس معه غيره ليس معه غيره demak har bir kiruvchilar o'zi bilan boshqasi bo'lmagandek deb e'tiborga olinadi men kirdim boshqasi kirgan kirmaganini men uchun ahamiyati yo'q nariga odam kirdi uni ham boshqasi u bilan birga kirgan kirmaganini ahamiyati yo'q ahamiyatlisi nima desa hammasi teng kirganligi keyin hammasi birinchi kirganligi muhim va huwa avvalun bin nisbati ila man takhallafa minan nas. Nimaga desa, har bir odam orqada qolib ketgan odamlarga nisbatan avval bo'laveradi. Va lam yadkhul. Orqada qolgan va kirmagan. Lekin orqada qolmagan u bilan birga kirganlar bilan sherik bo'ladi. Sherik bo'ladi degani unga alohida nafal, bunga alohida nafal bo'ladi. Va law dakhala 'asharatun furada kana an-naflu lil-awwali khassatan. 10 kishi qo'rg'onni yorib kirdi-yu, lekin birin-ketin yorib kirdi. Nima bo'ladi? Faqat birinchisiga bo'ladi xolos. Nimaga? Li'annahu al-awwalu min kulli wajhin. Chunki bu odam hamma jihatdan endi birinchi bo'lib qoldi. Ya'ni boshqa kirmaganlarga nisbatan ham, mana bu o'zidan keyin yorib kirganlarga nisbatan ham birinchi bo'lib qoldi. Va kalimatu kul yahtamilu al-khusus. Kul kalimasi xoslikni ehtimol qiladi. O'shuning uchun bu yerda xos ma'nosi olinadi deyaptilar. Va fi kalimati man yabtulun nafal. Endi shu so'z kulni ham qo'shmasdan, jami'ni ham qo'shmasdan aytilgan bo'lsa, nafal botil bo'ladi. Ay in qala man dakhala hadha al-hisn awwalan falahu min an-nafl kadha fa dakhala 'asharatun ma'an la yastahiqqu ahadun minhum. Demak, bu qo'rg'onni kim yorib kiradigan bo'lsa, unga falon nafal beraman desa-yu, birdaniga 10 ta odam qo'rg'onni yorib kirsa, birortasi nima bo'lmaydi? Nafalga haqli bo'lmaydi. Li'annal awwala ismun li fardin sabiqin. Chunki bu yerda avval degan so'zning ham ma'nosi bor. Nima degani u?
İsmun o avval degani shunday ismki fardun yakka sabiqun birinchi yakka birinchi degan ma'nosi bor. Xo'p, dakhala avvalan va lam yujad. Ya'ni kim yakka birinchi holatda kirsa o'sha nimaga haqli bo'ladi? Nafalga haqli bo'ladi. U topildimi? Yo, topilmadi, chunki birinchi kirganlar soni nechta bo'lib qoldi? 10 ta bo'lib qoldi. Bal vujida ad-dakhilun al-awwalun. Balki birinchi kiruvchilar topilib qoldi. Bizga nima kerak edi? Bitta birinchi kiruvchi kerak edi. Va kalimatu man laysat muhkamatan fil umum. Man to'g'ri umumiy ma'noni ifoda qiladi, lekin umumiylikda mustahkam emas. Chunki uni qanaqa ma'nosi bor dedik? Xos ma'nosi ham bor. Hatta tu'assiru fi taghyiri lafzi awwalan. Kuchi kam bo'lganligi uchun ana bu avvalan degan so'zni ma'nosini o'zgartirishga ta'sir qila olmaydi. Bi xilofi kalimati kul. Kalima kul kalimasi esa jami' kalimasi esa kuchli. Fa innahu yataghayyaru bihima qawluhu awwalan. Chunki bu ikkalasi bilan avvalan degan so'zni ma'nosi o'zgaradi. Wa law dakhala 'asharatu furada yastahiqqu al-awwal an-nafl khassatan dun al-baqi. Demak shunga ko'ra ana bu man degan misolda bordi-yu. 10 ta odam kirdi-yu, yakka-yakka birin-ketin kirdi. Man degan so'zda aytsa darro gap botil bo'lib ketadi masakanda. 10 ta odam kirdi-yu, birin-ketin kirdi. Nima bo'ladi? Birinchisi kirgan haqli bo'ladi. Chunki u odamni gapi sharti topildimi? Topildi. Al-fardus sabiq bo'ldi-da endi. Al-fardus sabiq bo'lganligi uchun o'sha birinchi kirgan odam xossatan nafalning hammasiga haqli bo'ladi deyaptilar. Demak, bu om lafzlar haqida edi. Bundan keyingi darsimiz al-amul ardi ekan, ya'ni oriziy om. Ya'ni ba'zi so'zlar aslida om emas u, lekin oriziy sabablarga ko'ra om bo'lib qolishi mumkin. Shu haqida bo'ladi. Buni ham om lafzlarga taalluqli joyi bor. Hozir bu mavzuyimiz to'g'ridan-to'g'ri nimanidir vositasida emas, o'zi to'g'ridan-to'g'ri om bo'lgan lafzlar haqida bo'ldi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.